Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Buxoro davlat tibbiyot instituti ichki kasalliklar va endokrinologiya kafedrasi dotsenti Gulchehra Umarovna Rajabova. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi gerontologiya va umumiy geriatriya. Insonning qarishi bu fiziologik yemiruvchi jarayon bo'lib, insonning har bir organizmida sodir bo'ladi. Qarish jarayoniga endogen va egzogen faktorlar ta'sir ko'rsatib, o'lim oqibatiga olib keladi. Qarilik bu yoshning taraqqiyotidagi qonuniy kirib keluvchi yakuniy davri, organizm rivojlanishidagi tabiiy va to'xtatib bo'lmas bosqichdir. Qarilikni o'zi fiziologik hamda patologik qarilikka bo'lish mumkin. Qarish jarayoni quyidagilardan iborat: gitroxronlik, organ to'qima sistemasi va hujayralardagi qarilikning boshlanishidir. Odamdagi ayrasimon bez atrofiyasi 13-15 yoshdan boshlanadi. Klimakterik davrda jinsiy bezlar funksiyasi o'zgarishga uchraydi. Gipofizning ayrim funksiyalari qarilikda ham saqlanib qolinadi. Getrotroplik bu nafaqat bitta organdagi o'zgarishlar, balki turli xil strukturaviy o'zgarishlardir. Masalan, buyrakning turli zonasidagi o'zgarishlar ko'p tokchali va tugunchali zonaga nisbatan yuqori namoyon bo'ladi. Getrokineziyalik turli tezlikdagi qarishning rivojlanishi. Bunday o'zgarishlar organizmning funksional holatiga bog'liq bo'lib, qaysidir to'qimalarda tezroq, qaysidir to'qimalarda esa sekinroq boradi. Getroaktivlik turli xil yo'nalishdagi o'zgarishlar bo'lib, bunda asosan hayotiy jarayonlarning qaysilarnidir bosilishi yoki aktivlanishi bilan namoyon bo'ladi. Aholining yosh ko'rsatkichlari bo'yicha Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan tavsiya etilgan 2016 yildagi yosh ko'rsatkichlariga ko'ra 18-44 yosh bu yoshlar, 45-59 yosh bu o'rta yoshlilar, 60-74 yosh bu keksalar, 75-89 yosh bu qari yoshdagilar hamda 90 va undan yuqorilar esa uzoq umr ko'ruvchilar hisoblanadi. Olimlar tavsiya qilgan tasniflarga ko'ra, inson yoshi quyidagi turlarga bo'linadi. Xronologik, ya'ni taqvimiy yosh. Bu uslub yoshni aniqlashda eng oddiy va qulay hisoblanadi. Yoshning bu turi kalendar yillari bilan o'lchanadi, lekin u real qarish jarayonini ko'rsatib bera olmaydi. Biologik, ya'ni jismoniy yosh. Bu odam organizmi a'zolari funksional imkoniyatlari bilan aniqlanadi. Yoshni aniqlashni bu uslubi haqiqiy qarish jarayonini va butun organizmning jismoniy holatini aniqroq ko'rsatadi. Lekin uni aniqlash juda murakkabdir. Ruhiy yosh, bu yosh psixometr yordamida aniqlanadi va insonning intellektual va ruhiy holatini ko'rsatib beradi. Gerontologiya qarish jarayonini o'rganadigan fandir. Qarilikning tashqi ko'rinishlarini quyidagi to'rtta asosiy xususiyatlarga ega. Oq dog'lar qora dog'larga nisbatan ko'payadi. Odatda bu 40-50 yoshdagi insonlarda kuzatiladi. Ajinlar paydo bo'ladi. Odatda bu 30 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan insonlarda bo'lib, oldin peshonaning old qismida va ko'z qirasi atrofi bo'ylab vujudga keladi. Qarilikda uzoqni yaxshiroq ko'rish gipermetropiya paydo bo'ladi. 45 yoshdan so'ng kuzatiladi. Harakatlar sekinlashadi, kamayadi. Inson yurishida, qadam qo'yishida ishonchsizlik vujudga keladi va ergashgan holda yura boshlaydi. Gerontologiya aspektlari: tibbiy, ijtimoiy, iqtisodiy, turmush tarzi, ekologik. Geriatriya qari yoshdagi kishilarning sog'lig'ini va kasalliklarini o'rganadigan fan hisoblanadi hamda gerontologiyani bir qismi bo'lib hisoblanadi. Quyidagi aspektlardan iborat: profilaktik, klinik, davolovchi, reabilitatsion, dispanser kurik. Nafas olish a'zolarining yoshga bog'liq o'zgarishlari. Ko'krak qafasi suyak mushak tizimi qariydi. Ko'krak qafasi deformatsiyasi rivojlanadi. Ko'krak qafasining harakatchanligi kamayadi. O'pka ventilyatsiyasi kamayadi. Bronxlarning yorug'i torayadi. Pishilliq qavat epiteliyasi atrofiyaga uchraydi. O'pkalarning drenaj funksiyasi buziladi. Yo'tal refleksining kamayishi kuzatiladi.
Öpka tokmasının elastikliği yok oladı. Öpkanın hayati sığımı kamayadı. Öpkanın kolduk hacmi köpeyadı. Endi keksa ve qariyoshlarda eng ko'p uchraydigan kasalliklar haqida to'xtalib o'tamiz. Demak, nafas a'zolari kasalliklaridan surunkali bronxit. Yoshlarga qaraganda 5-6 marta ko'p uchraydi. Boshlang'ich davri simptomsiz kechadi. Qiyin ajraluvchi balg'amda yo'tal kuzatiladi. Balg'amning miqdori ko'p emas, shilliq yiringli xarakterda bo'ladi. Terlash, uyquchanlik, bosh og'rig'i kuchayadi, gazlanishi buzilishi, so'biga ruhiyat buzilishi kabi belgilarni ko'rishimiz mumkin. Ko'krak qafasi esa bo'chqa qismi tipda bo'ladi. O'pka chegaralari pastga siljiydi, perkussiyada qutucha somon tovush eshitiladi. Auskultatsiyada susaygan nafas, uzaygan nafas chiqarish bilan tarqalgan quruq juvillovchi xirlashlar eshitiladi. Nafas yetishmovchiligi, surunkali o'pka yurak yetishmovchiligi bularda tez rivojlanadi. Yurak qon tomir tizimi tomonidan o'zgarishlar, ekstrasistoliya, paroksimal taxikardiya, tlepilovchi aritmiya, o'ng qorincha gipertrofiyasi kabilar kuzatilishi mumkin. Rentgenologik o'pka suratining deformatsiyasi, shaffofligining kuchayishi, o'pka ildizlarining kattalashishi, o'pka gipertenziyasi. Pnevmoniya klassik simptomatika faqatgina 35% holatlarda uchrashi mumkin. Atipik kechadi, yo'tal bo'lmaydi. Ko'krak qafasida og'riq, qaltirash, harorat ko'tarilishi kam rivojlangan yoki umuman bo'lmasligi mumkin. Hansirash, holsizlik, apatiya, ishtaha yo'qolishi, yuz terisining sianozi kuzatiladi. Tezlashgan yuzaki nafas. Auskultatsiyada chegaralangan uchastkalarda jarangdi, mayda pufakchali va krepitatsiyalanuvchi xirlashlar eshitiladi. Rentgenologik labar qorong'ilashishlar kam uchraydi. O'pka suratining kuchayishi, zichlashish va tolalanishish, o'pka ildizlarining kengayishini ko'rish mumkin. Nafas yetishmovchiligi ularda tezroq rivojlanadi. Bronxial astma, ko'krak qafasi harakatchanligining chegaralanishi, hushtaksimon nafas, intensivligini va lokalizatsiyasini o'zgartiruvchi tarqalgan quruq, juvillovchi xirillashlar, so'biga bo'g'ilish xurujlari og'irroq kechadi. Taxikardiya, yurak tomirlarining bo'g'iqligi kuzatiladi. Ko'pincha yurak ishemik kasalligi, gipertoniya kasalligi, ateroskleroz bilan birgalikda kechadi. Nafas olish tizimi kasalliklarni tekshirish algoritmi, o'pka rentgenografiyasi, bronxofibroskopiya, biopsiya bilan, ultratovush tekshirishi, pleural punksiya, kompyuter tomografiyasi kabi tekshirishlar olib boriladi. Yurak qon tomir tizimi a'zolarining yoshga bog'liq o'zgarishlari, yurak tomirlari, mayda va yirik tomirlarning sklerotik zararlanishi kuzatiladi. Miokardning qisqaruvchanlik xususiyati pasayadi. Yurak qon tomir tizimining rezerv va adaptatsion xususiyatlari pasayadi. Mushak tolalarining atrofiyali distrofiyasi rivojlanadi va biriktiruvchi to'qima bilan almashinadi. Atrial bosim ko'tariladi, venoz bosim esa pasayadi. Yurak tomiri, yirik tomirlar devorining elastikligi esa kamayadi. Yurak ishemik kasalligi, stenokardiya, xurujlarni noqulay meteorologik faktorlar, jismoniy zo'riqishlar, kuchli emotsiyalar, to'yib ovqatlanish, ichak dam bo'lishi kabilar chaqirishi mumkin. Ko'pincha stenokardiyaning nostabil shakli kuzatiladi. Tish ortidagi og'riq kamroq intensivlikda, og'riqning irradiatsiyasi ko'pincha ensa, bo'yin, jag'ga uzatiladi. Xuruj ko'pincha hansirash yoki aritmiya bilan boshlanadi. Miokard infarkti sababi aterosklerotik plakchalar shakllanishi, giperkoagulyatsiya, trombotsitlar agregatsiyasi bilan emotsional zo'riqish, yo'g'onishning buzilishi, yurak ritmining buzilishi. Kasallikning boshlanishi atipik, ya'ni gastralgik, periferik, astmatik, aritmik, serebral formalar bilan kechishi mumkin. Kasallik miya qon aylanish dinamik buzilishi bilan kechadi. Ko'p uchraydigan asoratlari kardiogen shok, o'pka arteriyasining tromboembolizmasi, o'pka shishi, yurak anevrizmasining yorilishi, qon aylanishining yetishmovchiligi.
Birinci kunda köpünce EKG'deki özdarışlar bölmaydı. Fermentlerin aktivliği uncelik sezilerli emas. Dağılaşta karyotkan organizmin özgü hoz kusiyatlarını inovatka oluş gerek. Çünkü medikamentoz intoksikatsa ularda tez roh rojlanadı. Rehabilitasyon uzun vaxt, sıfatlı rehabilitasyonun barca türlerini öz içige oladı. Hipertaniya kasalligi Jahon Sağlığı Saqlash Tashkiloti ekspertlari komitetining tavsiyasiga ko'ra, keksa va qarilik davrida gipertenziya kriteriyasi bo'lib, sistolik qon bosimi 160 mm smol ustuniga teng yoki undan katta yoki diastolik bosimi esa 95 mm smol Gipertaniya kasalligi Jahon Sağlığı Saqlash Tashkilot ekspertlari komitetining tavsiyasiga binoan keksa va qarilik yoshida gipertenziya kriteriyasi bo'lib, sistolik qon bosimi 160 mm smob ustuniga teng yoki undan katta, diastolik bosimi esa 95 mm smob ustuniga teng yoki undan oshishi hisoblanadi. Tekshirishlar 3 martda o'tirgan holda o'lchanadi, bir necha kun interval oraliq bilan 3 marta bajariladi. Gipertoniya kasalligining qarilarda o'ziga xos kechish xususiyatlari. Klinika yaqqol bo'lmagan, bosh aylanishi, muvozanatni yo'qolishi, uyqu va xotirani buzilishi, quloqlarda shang'illash yoki simptomlar yo'q, ba'zida bexosdan aniqlanadi. Gipertonik krizlar onda sonda, ayniqsa simpatika adrenal turi hisoblanadi. Ko'pincha o'tkir chap qorinchi yetishmovchiligi bilan kechuvchi kardial krizlar kuzatiladi. Krizning cerebral ishemik varianti. Ko'p uchraydigan og'ir asoratlari yurak astmasi, o'pka shishi, bosh miya qon aylanishining buzilishi, mezenterial arteriyalarning ishemiyasi. Davolash esa individual olib boriladi. Yurak qon tomir kasalliklarini tekshirish algoritmi. Elektrokardiogramma, velaergometriya, EKG, morfologik tekshirishlar hamda biokimyoviy tekshirishlar olib boriladi. Ovqat hazm qilish a'zolarining yoshga bog'liq o'zgarishlari, og'iz bo'shlig'i hajmining kamayishi, so'lak bezlarining o'zgarishlari, so'lak ishlab chiqarishning kamayishi, mimik va chaynov mushaklarining atrofiyasi, yuqori jag'ining atrofiyasi hisobiga tishlashning buzilishi, tishlash va chaynashning buzilishi, oshqozon shilliq qavati atrofiyasi hisobiga sekretor fermentativ aktivlik pasayadi. Oshqozonning motor vazifasi sekinlashadi. Jigarning funksional aktivligi pasayadi, bilirubin miqdori kamayadi va xolesterin miqdori oshadi. O't pufagi uzayishi va devor muskulaturasi tonusining pasayishi hisobiga hajmi kattalashadi. Oshqozon osti bezida atrofik jarayonlar rivojlanadi va uning massasi kamayadi. Sekretining aktivligi pasayadi. Ingichka va yo'g'on ichakning motorikasi susayadi. Ichak mikroflorasining tarkibi o'zgaradi. Yara kasalligi, oshqozon yara kasalligi, 12 barmoqli ichak yarasidan 2 barobar ko'proq uchraydi. Keksalarda yaraning lokalizatsiyasi ko'proq, kichik egrilik, bo'yicha va oshqozonning oldingi devorida. Og'riq sindromi atipik, aniq lokalizatsiyasiz, ko'pincha og'riqlar bo'g'iq, simillovchi, kuchayib boruvchi xarakterga ega. To'lg'oqsimon, kesuvchi va bo'lishi mumkin. Og'ir kechadi. Xurujlar tez-tez, uzoq vaqt davom etadi. Yara defektining o'lchami va chuqurligi katta, chandiqlanishi esa sekin kechadi. Ko'p uchraydigan asoratlardan bu asosiy qon ketish hamda malignizatsiya. Qabziyat, ich kirishining 48 soatga cho'zilishi kuzatiladi. Bularda qabziyat bo'lishi mumkin. Alimentar kam shakilli rafinirlangan ovqat qabul qilganda kuzatilishi mumkin. Nevrogen, kuchli emotsiyalar, ruhiy depressiyadan keyin gipodinamik yotoq rejimida yotgan keksa va qariyoshdagilarda ko'proq kuzatiladi. Proktogen, gemoroy, anal yoriqlar, ichak o'smalardan keyin kuzatishimiz mumkin. Medikamentoz asosan bularni chaqiruvchi dori vositalari ganglioblokatorlar, xolinolitiklar, sedativ vositalar, trankvilizatorlar, antatsidlar, sidik haydovchilardir. Endokrin, miksedema, Kleomax, qandiabet kabi kasalliklardan keyin ham
kuzatışımız mümkün. Su elektrolit mozatını buzlaştı. Yani kon anışı iç bonçligide, amda sronkali büra kasaligide, asit, amda xalistas kabi kasaliklerde, asosan su elektrolit almanşunun buzlaşı solgıda kabziyat kilip çıkışı mümkün. Oşkozon ve önlük tip barmaklı içak kasaliklerin tekçiriş algoritma, kompleks tekçiriş, endoskopi, rengenologi, ultratoğuş tekçiriş, morfologik, biyokimyavi tekçiriş. Seydik ajratış tizimi azularının yoşka boğuluk özgarışları. Nefronlarının atrofiyası ve sklerozlanışı, büyrakları masasının kamayışı, büyrakta konanışının süsayışı, koptokça filtrasyasının kamayışı, büyrak comları ve seydik nayları atrofik özgarışları ve uçraşı, seydik fagnin, çözülçeneginin kamayışı kablarını kuzatamaz. Büyrak kasetlerinden boğuluk tekşiriş algoritma. Demek ultratoğuş tekşirişi, rengenografiya, kompüter tomografiyası, morfologi, biyokimyavi tekşirişlerdir. Pielonefrit, köpünce ikilamçı obturasyon, keksi yaşta köpünce erkekler kasılınadı, keçişi laten, kam simptomlu, ötkür ostu keçadı. Sebepleri, büyrak toş kasaligi, prostata bezinin adenoması, varaki, sidik faginin raki. Büraklin boşka patologiler bulan bir geçiş adı. Asosan nefroskleroz, diabetik, nefropatiya. Siroz yalgılanış, tez de yerine ötüp geçiş mümkün. Hem de ura sepsis, septitimya okvatıga, letal halatıga olup geladı. Yetiborlarınız için rahmat.